Nur televizionining hurmatli ko'ruvchilari, salom. Bugun seshanba, 1394-yil hijriy yil savr oyining 29-i va milodiy 2015-yil may oyining 19-i. Yangiliklar qisqa satrda. Hukumatning ijroiya boshlig'i doktor Abdullo Abdullo elektronika tazkirani tavsiya bo'linishi borasida ta'kid qildi. Tolibar katakonlarga siyosiy pasportlarni tavsiya bo'linishi rad bo'ldi. Va Tailand eski bosh vazirining mahkamasini boshlanishi. Men Muhammad Shukur Ortosh o'zbekcha yangiliklar bilan sizlar xizmatlaringizda. Ushbu hodisa Adliya vazirligining mutarlarining yonida yuz bergan bugun kechqurun. Adliya vazirligining arobalar turar joyida infijor hodisasi yuz berdi. Bugun soat 4 da Adliya vazirligi personal mutarlari to'xtayotgan joyda xudkush hujum hodisasi yuz berdi. Aytilishicha ushbu xudkush hujum hodisasi Adliya vazirligining personallarini chiqadigan paytda yuz berib, natijada 5 kishi o'lib, kamida 40 dan ortiq kishi yaralangan. Hukumatning ijroiya boshlig'i doktor Abdullo Abdullo elektroniki tazkirani tavsiya bo'linishi borasida ta'kid qiladi. Abdullo janoblarining aytishicha elektroniki hukumatdorlik qila oladi, davlatiy idoralarda islohot keltirishi hamda fasodning oldi olinishi uchun yordamchilik qilsa, ana shu holda hukumatning ijroiya boshlig'i ulka sattda ma'lumotiy markazining ijod etilishi borasida ham ta'kid qilgan. Muxobirat vazirligi muxobirat xalqarolik kunidan nishonlashgan. Ushbu nishonda mamlakat ijroiya raisi doktor Abdullo Abdullo Afg'oniston idora nizomining elektroniki bo'lishiga ta'kid beradi. Aytadiki, elektroniki hukumatdorlik idora fasod damini olishi va idoralarda islohot keltirishiga ijobat tushishi mumkin. Doktor Abdullo Abdullo fikridan islohot bo'yat elektroniki kimliklarning tarqalishidan boshlansa, tazkiri barqi, sabti ahvoli nufus تذکری برخی بسیار مسئله مهم و اساسی است. امیدوار هستیم که بسیار به زودی قدم های اساسی عملی در این راستا برداشته شود. ضرورتش همه ما درک میکنیم، ضرورت روزافزونش درک میکنیم. حتی در عرصه های دیگه پروسه سیاسی، چه فکر میکنیم که پروسه سیاسی به این مسئله چی ارتباط داره؟ مسائل انتخابات، از مشکلاتی که در انتخابات میشه که نشأت کنه با استفاده از تکنولوژی معلوماتی میشه که جلوگیری شود و ما مطمئن باشیم از انتخاباتی که در آینده صورت میگیره. حکومت اجرایی رئیس مخابرات وزیرلیگی ایشیدن آلقیش لب ایتاده که دولتنین ایچکه بودجه استن 7% اوشبو وزیرلیگ آرقالی تامین بولاده. اوشونین دیک تاکید برگن که مخابرات سکتورو ده قانون جدی سنگره عمل داشرلسه. با بردن اواید، اواید ملی نقش داشته وزارت مخابرات، در این زمان خدمات شبکه فایبر نوری در حدود 3700 کیلومتر امتداد پیدا کرده در افغانستان. مسئله افغانسات یا ستلایت که در این راستا استفاده از او میدانه که بسیار افغانستان کمک کنه در تمام عرصه ها. اینها از یک طرف استفاده از ستلایت در بهبود خدمات اینترنت کمک میکنه و در عرصه های اقتصادی میتونه که بسیار موثر باشه. این حالا ملی بردملگ حکومتنگ اجرایی رئیس دکتر عبدالله عبدالله اولکه بویچه ملی بولگن معلومات بر مرکزنگ ایجاد بولیشی که تاکید برده. عبدالله جنابلار فکردن اوش به مرکز قلالده ایشنگ مهم بولملارده یاردم ایتسه. بخش مرکز معلوماتی ملی که ما به این ضرورت داریم. مرکز معلومات جغرافیایی که درباره اراضی کشور باید در سطح ملی با استفاده از تکنولوژی ما یک مرکز داشته باشیم که از او در پروژه های توسعه‌ای، در پروژه های انکشافی وزارت های مختلف، وزارت های سکتوری استفاده کنند. در این راستا در شورای وزیران هم چند بار این مسئله مورد بحث قرار گرفت که همه اینها جزء ضرورت های کشور و جزء اولویت های کشور به حساب میه. و این حالا که حاضر هم الکترونیکی کملگلرنگ ترقالشه یوزده ایرم قینچلگلر موجود.
Endi esa qarorida o'tgan yil ko'klam fasli ushbu kimlikning tarqalishi rejasi boshlansa, ammo hozirga qadar boshlanmagan. Yetarli budjetning yo'qligi va nufus hisoboti qonunining janjalli bo'lgani elektronik kimliklarning tarqalmagani asli sabablardan aytiladi. Sano kengash boshlig'i aytganki, Afg'onistonda doimiy shaklda tinchlik keltirish uchun Pokiston sodiq bo'lmagan. Ular tinchliklarni qo'polliklar bilan ilgari olib boradi. Shuningdek, ushbu majlisning birinchi o'rinbosarining ta'kid qilishicha, Pokiston tinchlik so'zlashlari hamda davlatga qarshi qurollarni muzokara mezida tortishlari uchun sodiqona amal qilmaydi. Ularning bavorlari asosida Pokiston Afg'oniston davlatining tinchlik so'zlashlari uchun ikki tomonlama o'yinlarni ilgari olib boradi. Ularning shunday qilib aldashlari sabab bo'lgan mamlakatda tinchlik ta'min bo'lmasa, Afg'oniston hukumati va xalqarolik yordamchilari yillarki o'lkada tinglikning qarorlantirishi bo'limida intiladi. Ammo hozirga qadar nafaqat tinglik ta'min bo'lmagan, balki amniyati vaziyat kun sayin ortib bormoqda. Hukumat va davlat qarshi guruhlari o'rtasida bo'lgan so'zlashuvlari harchand o'tgan yilda ortiqlashgan, ammo hozir ham ushbu to'g'rida ko'pincha qiyinchiliklar va so'roqlar mavjud. Sano kengashi Pokistondan jiddiy tanqid bildirib aytadiki, Pokiston Afg'onistonda doimo sulh va tinchlikning qarorlanishiga sodiq emas va nayrangdan ishlaydi. Pokiston va Afg'oniston hukumat tarafi nayrangga o'chalkida o'g'ri spin bayroq po tur badalki Taliban ta ikmalu ki او جنگونه په افغانستان کې دوام وکړي زموږ د افغانستان خلک نورم وژل شي تاسو ولیدل ملي بردملګ حکومتنің قورلشی بلن پاکستان اورتاچیلیک قلیش یولدان کریب تعهد بردی کی افغانستان د تینلیکنің قرارلانشیګه یاردم ایتادی اما پاکستانның برګن وعدلری بایس هم کورنادی کی افغانستان امنیت وضعیت کنسان یمنلاشیب کیدموخته مملکت کتکونلری هم هر دایم اولکه امنیتسیزلیکلریګه پاکستانның سببچی بلادی Sano kengash birinchi o'rinbosari ta'kid berganki, Pokiston hech bir zamon sulh so'zlashuvlari va davlat qarshi guruhlarining muzokarat meziga keltirishiga bergan va'dalariga sodiq amal etmagan. Pokiston dar og'oz hukumat va'dat milli va'da doda bud baraye hamkori va baraye xatm jang va baraye og'oz proses muzokara va musolaha bo muxolifin az jumla Taliban. Ammo ba in ta'ahud khod amal nakard vale باورمایی است که اینا وقت کشی میکنن و جنگ در افغانستان شدت دادن و از میخوان که از این شرایط یه سود ببرن و امتیاز بگیرن یلر که افغانستان آلوسه اولکه دستل و تینلکنن قرولانش کتدیلر اما شو مدت ده کورنگن که طالبان گروهینن جواب سلبی اکن و طالبان هر بر زمان افغانستان خلقنن تینلکنن قرولانش ایستگه گه پورتلاشلر و خودکش حجوملر بلن جواب قیرگن Ulka tashqi ishlar vazirligining aytishicha siyosiy o'tish nomalari hech bir kishiga qonun asosida mustahaq bo'lmasa sodir qilmagan. Ulka tashqi ishlar vazirligi so'zchisi ushbu vazirat tomonidan talablarga siyosiy pasportlarni berilishini rad qilib aytishicha, sirf davlatning bilan martabali ma'murlari tashqi ulkalarda safar qiladi, ushbu siyosiy pasportlarga ega bo'lgan. Bundan oldin nashr bo'lingan guzorishlar asosida ulka tashqi ishlar vazirligi talablar guruhining katakonlariga 200 siyosiy pasport berilganligini aytgan edi. O'tgan necha kunda guzorishlar nashr bo'lgan ediki, go'yo mamlakat tashqi ishlar vazirligi qarib 200 siyosiy pasportning Taliban guruhi katakonlariga tarqatgan bo'lsa, ammo mamlakat tashqi ishlar vazirligi so'zchisi Talibonga siyosiy pasport tarqalganini ushbu vazirlik tomonidan rad etadi va aytadiki, tashqi ishlar vazirligi hech bir shaxsga ki qonunga mos mustahiq bo'lmasa siyosiy pasport tarqatmagan. وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی افغانستان مطلب منتشره متذکره در روزنامه 8 صبح را صراحتا رد نموده و آن را کاملا بی اساس می خواند. همچنان اطمینان می دهد که پاسپورت های سیاسی به هیچ فردی که بر اساس قانون مستحق آن نباشند صادر نمی شود. مستغنی ایتگن که سیاسی پاسپورتلر فقط گینه دولت کتکانلرگه که رسم سفر هدفه ده اولکدن تشقر باردلر ترقلده بس. وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی افغانستان با رد این ادعا خاطر نشان می سازد که بر اساس قانون پاسپورت صرف مأمورین بلند رتبه دولت که به هدف مسافرت رسمی، پیشبرد وظایف و انجام مأموریت عازم خارج از کشور می باشند
مستحق پاسپورت سیاسی شناخته می شوند. این حال در مملکت تشخیشلر وزرلگه ایدکن که اولکه داشتلردن بر قطارنن عرب امارالگه تماندن چقارلگن سیاسی دلی بولمگن. اولر قوم مذهب و تل مسئلردن قط نظر اوش به شخصلرنن چقارگن. مملکت تشخیشلر وزرلگه سوچسه ایدکن که تشخیشلر وزرلگه حاضر همانش مسئلرنن جدیت بلن ازلیده. اخراج اینا با کدام انگیزی سیاسی ارتباطی نداره و بدون در نظر داشته قوم و زبان و مذهب صورت گرفته. با آن هم جانب جمهوری اسلامی افغانستان موضوع را با جدیت پیگیری نموده، تاکید داره که دولت امارات متحده عربی جزئیاتی را در رابطه با ارقام افراد اخراج شده و همچنان دلایل و انگیزه های اخراجشان و هی که اگر تمامشان تجار و بازرگان نیستند چه کسانی هستند به جانب جمهوری اسلامی افغانستان ارائه بدارند. با این حال که اوتکن هفته اولکه داشتلردن بر قطار معلومسز دلیلر سبره و امارالگی تماندن چقارلده، اما حاضرگه قروش به شخصلرنن نمه اوچون چقارلگن دلیل انقلنمگن. Hukumatning Pokiston istixborot tomonidan istixboroti kelishnomaning imzolanishi bilan namoyandalar kengashining tanqidlariga duch kelgan edi. Ushbu kelishnomaning imzo bo'lishi sano majlisining ham tanqidlariga duch kelgan. Sano kengash boshlig'i ushbu harakatning ulka milliy manfaati qarshiligida bo'lganligini aytib, ulka rasmlari Pokiston bilan ushbu tafohumnomaning imzo qilishi bilan milliy manfaat qarshiligida harakat qilganlar. Ana shu holda sano majlis boshlig'i ushbu kelishnomaning ochiqlanishini so'ragan. Badaxshon viloyatining barcha ulusi mazkur viloyat bo'yicha turuvchilik uyalarining yo'qolishi hamda amniyatning ta'min bo'lishi borasida bir shaklda fikr qildilar. Majlisda bo'lgan bir qator Badaxshon viloyatining namoyandalari ushbu matlabni bayon etib, 5 kundan buyon ushbu viloyatda urushning to'xtalishi borasida so'zlashlari davom etmoqda. Ularga ko'ra, Fayzobod shahrida ulusvorliklar tomonidan bo'lgan hay'atlar yig'ini o'tkazib, ulusning to'xtashlaridan orqadoshlik qilgan. Qishloqlarning rivojlantirish vazirligi qishloqlarning kengaytirish 40 shurosi bilan 45 projani imzo qilgan. Ushbu vazirat mas'ullarining aytishicha, ushbu barcha projalar ekinchilik kuchlanishi uchun nazarga tutilgan. Ularga ko'ra, ushbu projalar xarajati 140 milliondan ortiq afg'oni xarajat ko'tarib, Yapon yordamchiligi bilan Osiyo kengaytirish banki tomonidan tashlanadi. Ülke kışlağlarının östürüş devamı da bu martta kışlağlarının rivojlantirish vazirligi 45 projanın 40 kışlağlarının östürüş kengashlari bilan imzo etgan. Kışlağlarının rivojlantirish vazirligi mas'ullari aytadilar ki, ushbu projalar barisi ziraatning östürüş bo'limida bo'lgan. Tadnan razi pori mok yatdadiri proje taqriban 80 million dollar na izafa diga mok. Takmil kiri va barabardari tam sparalidi lo ko vaqt tizaragale. او کوم قراردادونه چې ما امضا کړی په شمول دی 15 سل قرارداد چې نن دی شافی شوراګان او استاد سره به امضا کیږي جمعان 115 نوی قرارداد دی او د ټولو مجموعه قیمت 803 میلیون او 301,802 افغانۍ کیږي. لدی جمله نه 15 سل قرارداد باندې امضا کیږي چې دی او مجموعي قیمت 103 میلیون او 12,291 افغانۍ کیږي. Qishloqlarning rivojlantirish vazirligi mas'ullarining aytishiga ko'ra, Badaxshon, Bag'lon, Balx, Kunar va Lag'mon viloyatlaridan bo'lganki, ushbu projalardan bahramand bo'ladilar. Mazkur projalar jodda qurish, suv to'g'oni, oriqchalar qozish va ko'prik qurishdan iborat bo'lgan. E'mor va ihyo sarbandoz, e'mor va ihyo devorlari istinodi va muhofazaviy va ihyo kanallari va tarnobos. این قرارداد با شورای انکشافی محلات امضا میشه و شورای انکشافی محلات هم در تمویل از این پروژه 10% سهم داره. Qishloqlarning rivojlantirish vazirligi mas'ullariga ko'ra, butun o'lka bo'ylab qishloqlarning rivojlantirish uchun 50 million dollardan oshiq projalarning imzo etgan. Tashqi yangiliklar.
Tailandning eski bosh vaziri Yanglok Shinvatroning mahkama etilishi seshanba kuni ushbu ulkaning oliy mahkamasida boshlandi. Xonim Shinvatro rasmiy shaklda birinchi yorona barnomasi jarayonida guruch qimmatining yuqori ketishi va milliardlarcha dollar zarar ko'rishi uchun sal angorlikka qoralangan edi. Uning qirmizi kiygan tarafdorlarining aytishicha ular xonim Shinvatroning xalos bo'lish abzorlari bo'lgan. Xonim Shinvatroning inog'asi Taksin o'z maqomidan suiistifoda qilishiga qoralanib, Toylarning tark etib, tabiit shaklida kun kechirildi. Bir yil oldin xonim Shinvatro mahkama qonun asosida bosh vazirligi maqomidan foydalanish uchun qoralangan edi. Ushbu tasmim Toylandda keng ko'lamda e'tirozlik namoyishlari bilan birga bo'lib, nihoyatda artish kudadosi yuz bergan edi. Agarda xonim Shinvatro gunohkor sabit bo'lsa, 10 yil qamoqqa jazolanadi. So'nggi xabar: Kolumbiya g'arbida yuz bergan yer siljish hodisasida qurbon bo'lganlarning topishlari uchun talashlar idoma topgan. So'nggi bo'lgan xabarlar asosida ushbu hodisa natijasida 100 dan ortiq kishi qatl etilgan. Dushanba kuni ertalab og'ir yomg'ir yog'ishlari hamda selobning joriy bo'lishi bilan Solgar shahrining bir qismi siljib ketishi bilan ko'pincha uylarni buzib tashlagan. Ushbu hodisa ertalab mahalliy choq soat 3 atrofida yuz bergan. Ko'pincha ulus uyquda bo'lgan ekan. Kolumbiyaning maqomlari aytgan kim bir qator jasadlarni tanishlari uchun ulkaning 100 kilometrlik shamol sharqida joylashgan Madlin shahrida intiqol berilgan. Hurmatli ko'ruvchilar, ushbu soatda bo'lgan xabarlar ana shulardan iborat edi. Texnikdagi barcha yordamchilaridan minnatdorchilik bilib, hammalaringizni tengi tolib panosda istayman. Sog'u bardam qolingizlar.